Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Toshkentda 3 oylik chaqaloq emlashdan so'ng vafot etgan. Hozir bu haqida to'liq ma'lumotni bilib olishingiz mumkin. Ayb kimdaligini hali aniqlashgani yo'q, ayb kimdaligini, lekin 3 oylik chaqaloq emlashdan so'ng vafot etgan fakti bor. Hozir o'zingiz videoni ko'rib, fikrlaringizni kommentariyga yozib qoldirishingiz mumkin. Boshladik. Toshkentda 3 oylik chaqaloq vafot etdi. Bunga emlash sababmi? Ijtimoiy tarmoqlarda joriy yilning 15-iyul kuni 100 kunlik chaqaloq poliklinikada emlashdan keyin vafot etgani haqida xabarlar tarqaldi. Unda 3 oylik chaqaloqqa onasining ruxsatsiz 3 xil emlash dori vositasi yuborilgach, go'dak 2 kun harorati ko'tarilib yotgach vafot etgani aytiladi. Mazkur xabarlarga aniqlik kiritish uchun O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi matbuoti xizmati bilan bog'landik. Vazirlik joriy yilning 5-aprel kuni tug'ilgan MNning o'limi yuzasidan dastlabki o'rganish natijalari bo'yicha qalampir.uz'ga ma'lumot berdi. Unga ko'ra, haqiqatda MN joriy yilning 12-iyul kuni Toshkent shahri Shayxontohur tumanidagi 40-oilaviy poliklinikada poliomiyelit, rotavirus va pnevmokokkka qarshi emlangan. Emlashlari poliklinika emlash hamshirasi M. Rahmatova tomonidan amalga oshirilgan. Shundan so'ng 2 kun davomida bolaning tana harorati 38 darajaga ko'tarilgan. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va soch to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. 15-iyul kuni tonggi soat 3:00, 5:00 da vaziyat yomonlashgach tez yordam chaqirtirilgan. Tez tibbiy yordam brigadasi kelganda chaqaloq allaqachon vafot etib bo'lgandi. Bolaga emlash jarayonida qo'llanilgan vaksinalar xususiyatlarini inobatga olgan holda aytish mumkinki, emlashdan keyin tana harorati 38 darajada bo'lishi tabiiy holat. Ushbu harorat juda kam hollarda bolaning markaziy asab tizimiga ta'sir qilishi mumkin. Bundan tashqari, uyda 2-3 kun davomida nima sodir bo'lganligi, chaqaloq qanday sharoitda parvarish qilinganligi, unda qanday qo'shimcha salbiy ta'sirlar kuzatilganligi ham hali ma'lum emas. Aniqlanishicha, 12-iyul kuni poytaxtimizdagi 40-oilaviy poliklinika emlash xonasida 51 nafar bolada emlash amalga oshirilgan bo'lib, ularning birontasida ham emlashdan so'ng reaksiyalar qayd etilmagan. Ta'kidlash joizki, mamlakatimizda milliy emlash kalendari asosida har oyda 2,5 million nafar bola vaksinalar bilan emlanadi va ularning emlashdan keyingi holati tizimli ravishda o'rganib boriladi. Eng muhimi, yurtimizda shu paytgacha ushbu vaksinalar bilan bog'liq salbiy holatlar biror marta bo'lsa-da ro'yxatga olinmagan. Jumladan poliomiyelit va pnevmokokkka qarshi vaksinalarga umuman tibbiy cheklov yo'q. Ular o'lim bilan bog'liq asoratlarni umuman keltirib chiqarmaydi. Bu Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining nufuzli ekspertlari tomonidan o'tkazilgan ilmiy tadqiqotlarda ham isbotlangan, deydi Sog'liqni saqlash vazirligi sanitar epidemiologiya nazorati bosh boshqarmasi boshlig'i Dilmurod Mirzaboyev. Bundan tashqari, emlash ishlarini amalga oshirishda foydalaniladigan jahon tibbiyoti amaliyotida keng qo'llanilayotgan samarali va eng sifatli emlash vositalari Birlashgan Millatlar Tashkilotining Bolalar fondi va boshqa xalqaro tashkilotlar sertifikati asosida mamlakatga olib kelinib, tegishli tartibda qayta tibbiy laborator sinovlardan o'tkaziladi. Ular Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan sertifikat bilan kafolatlanadi va sovuqlik zanjiri tizimiga rioya etilgan holda joylardagi emlash punktlariga yetkaziladi. Emlash muolajalari shahar va tumanlarda aholiga biriktirilgan oilaviy poliklinika, chekka joylarda esa qishloq oilaviy poliklinikalari va vrachlik punktlarida malakali shifokor ko'rigidan o'tilgach, maxsus o'qitilib, tegishli ruxsatnoma olgan hamshiralar tomonidan bepul amalga oshiriladi. Mutaxassislarning dastlabki xulosalariga ko'ra, MNning o'limiga emlash sabab bo'lmagan. Shu o'rinda qayd etish joizki, O'zbekiston Respublikasining milliy profilaktik emlash kalendari va sog'liqni saqlash
vazirligining tegishli buyrug'i asosida har bir emlangan bola 3 kun davomida patronaj hamshirasi tomonidan xabar olinishi zarur. Shundan kelib chiqqan holda hamshiralar bolani emlangandan so'ng ma'lum vaqt nazoratga olmaganligi holati o'rganilib, o'z ishiga loqaydlik bilan qaragan tibbiyot xodimlariga nisbatan qat'iy choralar ko'riladi. Ayni paytda MNning o'lim sababini aniqlashtirish maqsadida sud tibbiy ekspertizasi o'tkazilmoqda. Aniqlangan holat yuzasidan qo'shimcha axborot beriladi.